Cherdik qismini ham bitirib oldik, hozir cho'tchi qilib obzor qilib beraman. Ko'rib turganingizdek hamma joyimiz germetичный bo'lib yopildi. Даже g'ish bo'lsa ham 10 sm qavilda sepfordik. Bu joylarimizni ochuv joylaydi, alkofonni o'rnida peniplex qo'yib, bu joylarimizga peni sepfordik. Trapilli ko'rinayotgan joyi yo'q. Qalinligi 17-18 sm. Shvetsiya mahsulotdan sep berdik. Xudo xolisi uy egalari yoz paytida salqinini, qish paytida issiqqini maza qilib yashashadi. Ishimiz yoqqan bo'lsa like, podpiska, yo'qotib qo'ymasdan sarayngiz qo'yinglar.